Diqqat, shoshilinch xabar. O'zbekistonda havo harorati -22 darajagacha tushib ketishi prognoz qilindi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Be'tibor bo'lmang. Ushbu videorolik aholiga yetib borsin. O'z hissangizni qo'shing. O'zgidromet shoshilinch axborot e'lon qildi. Unga ko'ra, joriy yilning 9-12 dekabr kunlari O'zbekiston hududining katta qismida anomal past havo harorati kuzatiladi. Kechalari 5-10 daraja sovuq, kunduz kunlari 0-5 daraja sovuq. Respublikaning shimolida va cho'l hududlarida kechalari 17-22 daraja sovuq. 9-10 dekabrda ba'zi joylarda 24 daraja sovuqqacha, kunduz kunlari 4-9 daraja sovuq saqlanib turadi.